Beni geçireyim. Geçireyim beni. Jasmine. Yaş mısın? Tınşlayayım. Jasmine, Jasmine, Jasmine. Jasmine. Jasmine, buldu, buldu. Jasmine. Ha, Shohruh aka, shotdami? Tinchlikmi? Buldu, o'zingizni bosing. Yomon chukurdingizmi? Tinchlikmi? Yonimda misan? Shu yerdaman. Nima bo'ldi sizga? Xayriyat, tush ko'ribman, qo'rqib ketdim. Tinchlikmi? Yaxshi. Yaxshiman. Juda ham yomon tush ko'rdim. Qanaqa tush? Siz kiyimlaringizni almashtiring, men sizga choy qilib beraman. Ancha o'zi kelib qolasiz. Tushga nimalar kirmaydi, Jasmine. Tövbe. Anne, mana ko'rdingiz shunchalar qo'rqadigan? Yo, yomon, juda ham yomon. So'ramagin, ahamiyatsiz, iltimos. Asosiysi, yonimdasan. Shuni o'zi menga muhim. Jasmine. Rostdan meni sevasanmi? Voy, bu nima deganingiz? Men jiddiy so'rayapman. Rostdan meni yaxshi ko'rasanmi? Sizni yaxshi ko'rmasam kimni yaxshi ko'raman, Shohruh aka? Doim yoningizda bo'laman. Aytgandek, anu menga va'da qilgan tilla zanjiringiz bor-ku, o'shani olib berasizmi? Albatta beraman, jonim. O'sha kun kelursin, bitta emas, ikkita olib beraman. Shohruh! Bolam! Oyjon! Voy bolam! Oyim! Tinchlikmikan? Voy! Bolam! Bolam! Shohruh! Bolam! Ay bolam! Voy! Oyim! Oyjon! Oyjon, nima bo'ldi? Nima bo'ldi sizga, oyjon? Voy! Voy! Yuragim! Keling, oyjon! Qarashib yuboraman, keling! Havo yetmadi. Yaxshimisiz? Bolam! Oyimni dorilari qani? Hozir! Voy bolam! Oyjon! Sekiroq, sekiroq. Ehtiyot bo'ling. Ko'zingni. Qarasang bo'lmaydimi? Tez yordam chaqirish kerak. Nima qilganing bu? Voy bolam. Oyjon, tez yordam kerak emasmi? Baqirma. Hozir o'tib ketadi. Ko'zingni bering, kelin. Nima qilay, oyjon? Ko'z oynaklarini olib ber. Ko'zingni. Bo'l tezroq. Oyjon. Oyjon. Ko'zingiz baribir ko'rmaydi-yu. Achkingni nima qilasiz? Ey! Baqirma bolam. Hozir chaqib oladigan payt emas. Qara. Oyimga nima bo'ldi? Qatti yuribsan sen. Qarasang bo'lmaydimi? Hozir tashqariga chiqqandim. Voy Shohruh. Kenga baqirma. Xo'p, xo'p, oyijon, yaxshimisiz? Qarichilikda yo'q bolam. Kamolani chaqir. Bor, qo'shimiz Kamolani chaqir. Kamolani chaqir. Hozir, hozir kelaman. Ket, ket oyijon. Oyijon ko'zingiz yormayaptimi? Dorilarni olib ber. Xo'p, kel, qara, mana shu atrofda bo'lish kerak. Men baqiraman. Qana dorilar. Voy bolam. Mana oyijon. Yaxshimisiz, oyijon? Tinchlikmi? Voy. Hozir. Qarang, iltimos. Bolangizga tutyapman, oyijon. Birdan mazalari qochib, hushdan ketib qoldilar. Qon bosimingiz ko'tarildi, xolajon. Bir nimadan siqildingizmi? Yo'q. Hech narsadan siqilganim yo'q, bolam. Bu qiz nimani ham biladi? Tez yordam chaqirsak bo'lar. Mehribon. Hozir bunaqa payt emas. Qarasin, aytadi.
Buni qapaytda yolg'iz so'zlarni tashlab ketib bekor qilibsizlarda ekan noyi. Kinoya qarab tursangiz bo'lardi-ku. Emi qaysi biriga qaray? Ovqatga qaraymi? Kirchirini yuvaymi? Ojonga qaraymi? Qaysi birini qiling? Kinoya, axir siz siz bekorsiz-ku, qarasiz bo'lmasmidi? Hay bolam. Men ku tepa dedim. Siz shu yerda edingiz, qarasiz bo'lmasmidi? E, ochir ovozingni. Men aybdorman hammasiga. Qarasang bo'lmaydimi, uydasan? Urushma, kelinimni urushma, bolam. Urushma birovni qiziga. Urushma, bolam. Xolajon, sizni ko'rsam, rahmatli onamni ko'rgandek bo'lam. Vaqtingizga sog' bo'ling. Oying urdisin, bolam. Oying qanday yaxshi ayol edi ya. Xudo rahmat qilgan bo'lsin. Yosh ketdi, yosh ketdi. Umrini ham senga qo'shib bergan bo'lsin, bolam. Iloho, men dunyo turguncha turgun yaxshi joylardan ato etsin, bolam. Aman bo'l, bolam. Siz bo'ldi, ketibra qoling. O'zimiz qaraymiz. Mayli xolajon, men o'qishga ketdim. Hali yana kechga yaqin xabar olaman, xo'p? Rahmat, bolam. Dorilarni vaqtida beringlar, xo'p? Kamolani kuzatib qo'yaman. Rahmat, bolam. Voy, o'lsin. Voy, tovba. Onasi kelsa, Kamolani kuzatarmish. Qarashyapti-ku axir. Ey, janjal qiladigan payt emas hozir. Oyizga qarasin deyman-da. Oyijon, oyoq kiyimlarini kiydi. Yotoqxonangizga olib chiqa qoling-a. Keling. Mayli, bolam. Oyijon. O'g'lingiz uylaga, hamma yoqqa gilam sop tashagan bo'lsalar. Tapshikani nima kerak bor endi uyda? Ah, bolam, oyog'im og'riydi, bolam. Sovuq tegsa ikkita tusam qotib qoladi. Jasmina. Oyog'im og'riydi. Oyog'im qotib qoladi. Tura olasizmi, oyijon? Sizlarga. Yuring. Sizlarga og'irligi tushmasin deyman, bolam. Oyog'im qotsa yura olmay qolaman. Sizlarga og'irligim tushmasin deyman, bolam. Ehtiyot bo'ling. Bo'ldi, oyijon. Iloyim, baxtingizda qo'sha qaringlar. Habib aka, Robiya xolamga yaxshilab qarang. Bizga bildirmasalar ham, nimadandir siqilyaptilar. Ko'ngillariga qarang, duolarini oling. To'g'ri aytasan. Men onamga ikki hissa g'amxo'rlik qilishim kerak. Bugun o'qishingdan keyin uchrashamizmi? Agar darsim ertaroq tugasa, albatta sizga xabar qilaman. Bo'pti, o'qishing yaxshi edi. Aytgancha, o'qishingni seni hech kim xafa qilmayaptimi? Yo'q. Agar xafa qilsa bilasan-a, men chidab tura olmayman. Bilaman. Ber. Ana bu turganlarni ham olib ber. Ye? Ye, Kamola, senga nima bo'ldi? Ana pakani sochimdan tortdi. Oysi yo'q yetimcha dedi. Senga hali o'shalar pashang shunaqa dedimi? Qani yurchi men bilan? To'xta. Men ham sen bilan boraman. Sen shu yerda turib turgin. Shu yerda turib tur. Yur sen. Keyu men to'g'ridan chiqib menga urilib ketdi. Yo'q, qara. Kamolaga nima deding? Ol qo'lingni. Kelib-kelib senlarga as qildim o'sha yetimchi. Ey, qiz bolani xafa qilishga uyalmaysanlarmi? Kamola yetim emas, bu meni singlim. Onam uni o'z qizidek ko'radi. Xafa qilsanimi bo'pti? Qo'lingdan nima keladi? Mishqili. Hamma narsa keladi. Qani ko'rsa. To'xtalaring. Qo'rqasizlar-ku. Bo'ldi, o'zingni bos, ukajon. Onam bizga qanaqa tarbiya bergan? Ertaga bu onasini ertaklab uyimizga boradi. E, nima deyapsan? Bunday voqea bo'lgani yo'q-ku. Nima, esingda yo'qmi? Esimda yo'q. Ko'rdingmi, shunaqa bo'ladi. Ol qo'lingni sen ham. Qani yur, uyda qancha ishlar bor. Urushgandan nima foyda o'zlar bilan? Bor, ishiniqi. Ko'p gapir. Bor, bor, bor. Oyjoning chaqiryaptilar seni. Ko'rdinglarmi? Aql etmaganini. Qo'rqoqda bunaqa yigitlar. O'zi boyiga aytganlarim ham xuddi shunaqa edi. Biror gap bo'ldimi? Nima? Ha, shunchaki xayol olib qochdi. Ha. Bolaligim yodimga tushib ketdi. Ha, yaxshi. Bugun qo'ng'iroq qilishingni intizorlik bilan kutaman. Albatta qo'ng'iroq qil. Xo'p, mayli. Men bora qolay. Xo'p. Rahmat. Yaxshi yetib ol. Xo'p. Thank you.
Barno bugün Jafar ko'rinmayapti ishda. Tinchlikmi? Xabarim yo'q Shohruh aka, menga hech narsa deyishmadi. Qiziq. Ishga kelmaydigan odat yo'q edi-ku. Agar zarur ish chiqib qolsa, qo'ng'iroq qilib meni ogohlantirib qo'yardi. Qo'ng'iroq qilmadingizmi? Yo'q. Kun bo'yi bir necha bor qo'ng'iroq qildim. Biroq telefon hech kim ko'tarmadi. Yigitlar bilan gaplashmadingizmi? Yaxshisi ular bilan o'zingiz gaplasha qoling, Shohruh aka. Har holda yigit dardini yigit tushunadi. Boya Jafar haqida so'rasam, mendan nimandir yashirgandek bo'lishdi. Yaxshi, siz boravering, men o'zim gaplashaman. Xo'p. Kim bu? Alo. Yaxshimisan, malikam? Bezovta qilib qo'ymadimmi? Tanimadim, kim bu? Tanimadingmi? Boshqa bu raqamga umuman qo'ng'iroq qilmang. Yo'q. Alo, menga qaring. Kim bo'lishingizdan qat'i nazar, bu raqamga boshqa qilmang. Men oilaliman, tushundingizmi? O'zingni bos. Bugun kechqurun xiyobonda kutaman, kuttirmasdan harakatingni qil. Alo, eshitilmayapti. Alo. Kim bo'lishi mumkin? Ovoz juda ham tanish. Undan ko'ra ishim qilaman. Ishim ko'p-ku. Ay, toba. Yigitlar, ishlar qalay ketyapti? Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Hozircha yaxshi ketyapti. Sovuq tushib, mijozlarning soni ozgincha kamaygan. Ha, hech qisi yo'q. Bu tabiiy. Sizlarni bu yerga men boshqa masalada chaqirdim. Tinchlikmi, Shohruh aka? Biror bir mijozdan shikoyat bo'ldimi? Zafar haqida bilmoqchi edim. Bilasizlar, u juda ham mas'uliyatli, tirishqoq edi. Biror bir sababsiz ishdan qochmaydi. U haqida biror nima bilsanglar aytinglar. Shohruh, biror gap bo'ldimi sizlarga? Tushunmadim, nega xomush tortib qoldinglar? Shohruh aka, bir gap aytsak oramizda qoladimi? Ha, aytaver, qoladi. Jafarning boshiga bir ish tushgan. Xo'sh, nimaga turtasan? Shohruh aka begona emas-ku axir bizga. Xo'jayinimiz bo'lsa. Tinchlikmi, nima gap o'zi? Yo, mendan biror nima yashiryapsizlar? Nimani ham yashiramiz, Shohruh aka? Shunchaki Jafar bu gaplarni tarqalib ketishini xohlamagan bo'lardi. Ey, aytyapman-u tarqatmayman deya. Endi sizlarning oldingizda shuni ham isbotlashim kerakmi? Shohruh aka, Jafarning boshiga mushkul ish tushgan. Xo'sh. Bitta opasini aytishga ham tilim bormaydi. Qandaydir odamlar Jafarning opasiga tegajog'lik qilishibdi. Kuch ishlatishibdi. Hozir ahvoli og'ir ekan. Onasi bilan kasalxonada ekanlar. Qanaqasiga? Bu kim ishi ekan? Sharmandalikdan qo'rqib, hech kimga bildirishmayapti. Aslida Jafar bu xabarni bizlarga aytkisi kelmagandi. O'zimiz so'rayverib, uni holi joniga qo'ymadik. Hammasini o'zi aytib berdi. Shunaqa. Jafarni ham qoni qaynab yuribdi shohruhiga. O'zingiz bir gaplashib qo'ysangiz bo'larmidi? To'g'ri aytasan. Bir baloni boshlamasidan oldin bir gaplashib olishim kerak. Aytgandek, Jafar otasi yo'q-ku, shunaqami? Jafarning dadasi 5 yil oldin ularni tashlab ketgan. Oilasiga yordam beraman deb qancha mehnat qildi. Nene kishilar chidolmaydigan mehnatga chidadi. Yomon ish bo'pti. Otasizlikni men juda yaxshi bilaman. Suyanadigan insonsiz yashash juda ham og'ir. Mayli yigitlar, sizlar boraveringlar. Mayli Shohruh aka, sog' bo'ling. Bo'pti.
Aka, qo'llarim muzlab ketdi. Chida, yana ozgina chidagin ukajon. Axir onamizni ko'z oldinga keltirgan. Balkim ular hozir yo'talib yotgandirlar. Hozir mashinani tezroq yuvib, dori borishimiz kerak. Lekin muzlab ketyapti-da, aka. Qo'llarim hech narsani sezmayapti. Qornim ham juda ham ochib ketdi. Hozir, qani berchi qo'lingni. Yaxshimi endi? Ha, yaxshi. Bo'ldi. Yuvib ber. Yaxshi. Aka, dadam bo'lganda biz bunday ishlarni qilib yurmasdik. Qo'y. U odam bizni eslashimizga arzimaydi. Undan ko'ra mashinaning ana yerini yaxshilab yur. Egasi kelsa, yana bizni urishadi. Aka, nimaga dadamiz bizni tashlab ketganlar? Mahallada hammaning dadasi bor. Ayniqsa meni odamlar yetimcha deb chaqirishlari jonimga tegdi. Menga qara. Sen hech qachon hech qanaqasi yetimcha emassan. Men borman-ku, onam borlar-ku axir. Bo'ldi, qadring tutdik. Men bor ekanman, sen hech qachon hech qanaqasi yetim bo'lmaysan. Rahmat aka, sizni juda yaxshi ko'raman. Ke o'zingga ko'ra jonim. Bo'ldi, tezroq yuv. Hozir egasi kelsa, yana gap eshitamiz. Sekin. Yaxshi keldim, bolam. Ha, yaxshi. Qorning ham ochib ketgandir. Charchab ketding. Qorning ham ochib ketgandir. Jasmina xon. Ha, Jasmina xon. Qo'yavering, oyijon. Kelin. Ha, kelin. Voy, bolam. Qo'yavering, oyijon. Kenayim ish qilyapti. Jonim, qornim to'q. Nima bo'ldi, o'g'lim? Ovozing maxsun, kayfiyating yo'q. Darrov sizasiz, onajon. Biron nimadan siqildingmi, bolam? Yoki ishingda qandaydir muammoing bormi, bolam? Aytaver, bolam, yashirma onangdan. Boya Kamola bilan xiyobonga borgan edik. Sayr qildik, undan bundan gaplashdik. Shundoqini yonimizda Shohida kenayim begin erkak bilan quchoqlashib o'tirganini ko'rdik. Ana u qo'shni mahalladagi ayolmi? Voy toba. Aniq ko'rdingmi? Tanidingmi rostdan, bolam? Axir Shohidaning ikkita yosh bolasi bor, Gulday. Men ham shunga siqilib ketdim-da, onajon. Eri bo'la turib, begina erkakni ilashtirib yuribdi. Ularni quchoqlashib o'tirganini ko'rsangiz edi. Ko'rmayman, kuymayman unaqangi palakat odamlarni, bolam. Bu hayotda eng yomon narsa nimaligini bilasanmi, bolam? Bu sevgan insoniga xiyonat qilish. Uning umidlarini puchga chiqarib, ko'ngil rishtalarini chil-parchin qilib uzib tashlash, bolam. Insonning boshi Allohning toshi deb bekorga aytilmagan, bolam. Inson zoti dunyoga kelib, hamma narsaga chidashi kerak. To'g'ri. Shohidaning eri yomon yigit emasdi. Tushunmadim. Nima yetmadi ekan Shohidaga? Sharmanda. Astag'firloh. Ko'rganlarimni eslab hazm qila olmayapman, oyijon. Bu dunyoda eng razil inson xiyonatkor inson bo'lsa kerak, onajon. To'g'ri aytasan, bolam. Bu hayot meni ham boshimga ming xil savdolarni solgan, bolam. Bir umr yoningda turadigan erkaging bo'lmasa, dunyo ko'zingga tor ko'rinar ekan, bolam. O'sha o'tgan kunlarni eslasam, bolam, yuragim to'xtab qolgandek bo'ladi. Oying urg'usin, bolam. Ko'rganlarimni sizga aytib, sizni ham yuragingizni siqdim. Oying urg'usin. Opajon, o'zingizni ham azgina o'ylang. Kelgan sovchilar yomon emas-ku? Nimaga qaysarlik qilyapsiz? Men turmushga chiqa olmayman. Tushuning axir, begona erkak ikki dunyoda ham bolalarimni boshini silamaydi. Muhabbatga ishonib qattiq kuydim. Buni bilasiz. Lekin nega dardimni bilib turib bu haqida yana so'rayapsiz? Robiya opa, qachongacha beva xotin bo'lib yurmoqchisiz? Men sizni o'ylayapman.
Opajon. Turmush o'rtog'ingiz bo'lmasa, bu hayotning qiyinchiligiga qanaq qilib chidaysiz, opa? Hali ham kech emas, yoshsiz. Rozilik bering o'sha yigitga. Hech qachon. Ikkita suyanadigan o'g'illarim bor, bolalarim bor. Bolalarimni o'zim katta qilaman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bu qiyinchiliklarim o'tib ketar, Xudo xohlasa. Aka, oyim turmushga chiqyaptilarmi? Bekor gap. Onam hech qachon bunga rozi bo'lmaydilar. Qornim rosa ochib ketdi aka, sizniki ham ochib ketgandir. Sabr qiluga jon. Ko'ribsan-ku, sharoitimiz qanaqaligini bilib turibsan. Oyimga ham qiyin. O'zim uchun qorlarim. Qaranglar, xolalaringlar issiqqina non olib kelibdi. Olinglar, olinglar, o'zim sindirib beraman. Voy, hol bola jonim. Och ketdinglar a. Aloqa, aloqa. Ol jonim bolam, ol. Oyi, hov, xolam kirmadilar. Yo'q, xolang ketdilar. Non da olinglar, asalarim. Qorninglar ochib ketdi. Agar sizlarga qarab o'tiradigan odam topganimda ishga kirib ishlagan bo'lardim. Afsus. Shu ishi ulg'iram topilmayapti-da. Siz g'am yemang, oyijon. Mana biz bormiz-ku. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Hali ko'rasiz. Hali hammasi zo'r bo'lib ketadi. Xudo xohlasa o'zimni aqlli o'g'illarimdan aylanib ketay. Kelaqa o'zimga. Ke, salom kechi. O'zimni shunqor o'g'illarimdan bu qiyinchiliklardan Xudo xohlasa o'tib ketamiz. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Nima uchun ishga chiqmayotganingdan xabarim bor. Hammasini bilaman men. O'zim so'rab bilib oldim. Biz yigitlardan jahling chiqmasin. Bilaman. Boshingiz shishgan. Hozir seni oldinga tergash uchun kelganim yo'q. Shunchaki senga yordam bermoqchiman. Kelganingiz uchun rahmat. Ammo bu muammo meniki. Uni o'zim hal qilaman. Nima, kuch ishlatibmi? Ularni nima qilishni juda ham yaxshi bilaman. Jafar esing yo'q. Hozir ahmoqlik qiladigan payt emas. Bu dunyoda hamma narsani kuch bilan hal qilib bo'lmaydi. Meni opamchi. Uning taqdiri nima bo'ladi? Onam uni deb qancha ko'z yosh to'kkanini siz bilasizmi? Sabr qilgin. Nimaga bunaqa shoshasan? Hali hammasi qilmishiga yarasha jazosini oladi. Bu dunyo shafqatsiz bo'lsa ham, hech qachon hisob kitobini unutmaydi. Kutishga vaqtim yo'q. Yursam ham, tursam ham, o'sha ablahlardan qasd olish haqida o'ylayman. Endi menga farqi yo'q. Qonga qon, jonga jon. Bilib turibman. Ko'zlaringda qasos alangi. Ammo bir o'zing hech narsa qila olmaysan. Demak, aytmoqchisizki, qasos olishimga siz yordam berasizmi? Men to'g'ri yo'lga qaytishingni istayman. Nima yordam kerak? Men tayyorman. Sen uchun hamma narsa qilaman. Faqat o'zingni qo'lga ol. Jahlga erk berma. Iltimos. Agar hozir bir kunlik jahlingni yengsang, ming kunlik azobdan qutulib qolasan. Men choy qo'yib kelaman, Shohruh aka. Eshitaman. Kim u? Bu senmisiz, antirmizak. Opa joning qalay endi? Bizni sog'inib qolmayaptimi? Bu men. Jafarning akasi. Nima gapingiz bo'lsa eshitishga tayyorman. Akasi. O'li kichkimi yo'q edi-ku, yetimcha edi shekilli. Menga qara. Meni ukamni kamsitishga hech kim haqqi yo'q, tushundingmi? Yo'q. Kim bo'lsa ham qarshisida men turibman. Shunchalik jasurmisan, shovvoz? Bo'ldi, bo'ldi. Seni u mo'ykani egasi bo'lsang kerak,
Shunaqa. Agar biror muammoingiz bo'lsa, ishxonada kutaman sizni. Zo'rsan-ku, shovoz. Lekin ana u mishqi ukanga aytib qo'y. Opasini qo'lini olaman deb yigitlarimga qo'l ko'tarib yurmasin. Agar bilib qolsam, qo'lini chopib tashlayman. Xavotir olmang. U sizlarga o'xshagan emas. Agar Jafarning boshidan bir tola soch to'kilsa, men ham o'zimga javob bera olmayman. Kim qo'ng'iroq qildi? Ishxonadan qilishibdi, xavotir olma. O'zim hammasini tushuntirib qo'ydim. Mayli, men bora qolay. Aytganday, mana pulni olib qo'y. Buni ola olmayman. Olaversang-chi, chin ko'ngildan berdim senga. Bo'pti. Qani buyoqqa. Buyoqqa. Kimsiz? Tushunmadim, kimsiz? Qo'yvoring qo'limni. Og'riyapti, ey. O'tir. Ey, o'tirmayman, kim bu? O'tir mashinaga. O'tirmayman dedim sizga. Ey, qo'yvoring. Ikki og'iz gapim bor. Keyin tushib ketasan. Qizishma jonginam. Bu men. Malikam. Kecha qo'ng'iroq qilgan siz ekansiz-da? Ha. Men qo'ng'iroq qilgandim. Agar qo'rqitib yorgan bo'lsam, meni kechir jonginam. Senga bir syurpriz qilmoqchi bo'ldim. Bu nima deganing? Nima? Endi osongina voz kechmoqchimisan? Nima qilay axir, Bakir aka? Qiynalib ketdim. Ota-onam turmushga chiqasan deb qo'yishmayapti. Qo'limdan hech narsa kelmaydi. Shu yigitga tegaman degan. Yaxshi. Shunchalik muhabbatimizni yakson qilibmi? Juda zo'r ish qilyapsan. Tasannolar senga. Menga qarang. Men ham tegish istamayman o'zi. Menga qolsa sizni deyman-u. Ammo tushuning. Men ilojsizman hozir. O'sha yigit bilan baxtli bo'lishingga ko'zing yetadimi? Bilmadim. Boshqa ilojim yo'q. Ke. Birgalikda uzoqroq joyga ketaylik. Dunyoni tashvishlarini unutaylik. Bunday qila olmayman. To'y hal, qana qilib ota-onamning yuzini yerga qaratib ketaman. Mayli. Lekin aytib qo'yay. Sen baribir meniki bo'lasan. Menga qarang. Axirsiz. Menga oq ko'ylak kiygizib, to'y qilib, uylana olasizmi? Kostyum shimladi. Yoshingiz menga to'g'ri kelmaydi. Kulasiz-a, kulasiz. Gap. Gap yoshda emas, jonginam, gap boshda. Gap yoshda. Bo'pti, xayr. Sen hali meni kimligimni bilmabsan. Shunday qilamanki, qo'g'irchoqday o'ynataman seni. Nega qaytib keldingiz? Axir, endi meni oilam bor. Jasmin, seni sog'indim. Jonginam. Iforlaringni, yonoqlaringni,
Bunca lablarini qattiq sog'indim. Bas qiling. Meni erim bor. Qolaversa, siz endi menga begonasiz. Shunaqa degin. Bir pasta olovli onlarni unutibsan-da. Sen meni muhabbatimdan voz kechding. Tushundingmi meni nima demoqchiligimni? Buni seni tug'ilgan kuning uchun oldim. Tug'ilgan kuningni esdan chiqarganim yo'q. Mayli sal ertaroq. Lekin e'tiborim o'sha. Bu seni qordagi oppoq bo'yinlaringga juda yarashadi. Shu yo'l bilan avramoqchimiz hali. Unutmang. Men o'zgani xotinimman. Qolaversa, siz bilan sevgi hikoyamiz allaqachon tugab bo'lgan. Xudoga shukr, erimni bunaqa zanjirlardan 10 tasini olib berishga qurib yetadi. Kim ekan o'sha shovoz? Bilsak bo'ladimi? Ja, boyvachasidan topdingmi deyman. Baribir tanimaysiz. U meni sevadi. Hamma aytganlarimni muhayyo qiladi. Men o'z hayotimdan nolimayman. Shu. Xullas, sizdan iltimos. Ortiq meni bezovta qilmang. Men endi ikki dunyoda ham erimga xiyonat qilmayman. Xayr. Buni vaqt ko'rsatadi. Hali qarab tur. O'zing oyog'imga yiqilasan. Habib aka, kecha nimadandir xafa ko'rindingiz. Hammasi joydami? Ahamiyat berma. O'ylashimizga arzimaydi. Meni nazarimda nimadandir bezovta ko'rindingiz. Kamola. Menga hech qachon xiyonat qilmaslikka so'z bera olasanmi? Bu nima deganingiz, Habib aka? Sizga nima bo'ldi o'zi? Sen savolimga javob ber. Va'da berasanmi menga? Beraman. Faqat siz ham boshqa qizlarga qaramaslikka va'da berasiz. Kelishdikmi? Menga ishon. Sendan boshqasiga qiyo ham boqmayman. Habib aka, Robiya xolam yaxshimilar? Kirib xabar ham ololmayapman. Yaxshilar. Ammo yuraklari bir-bir sanchib turadi. Bugun ertalab ham ko'nglim nimagadir g'ash degandilar. Ish qilib tinchlik bo'lsin. Ba'zida Robiya xolamning jasoratlariga qoyil qolaman. Bu yorug' dunyoni ko'rolmasdan xotirjam yashash mumkinmi? Xudo onamga tog'dek iroda va sabr ato etgan. Ko'zlari ko'rmay qolsa ham akam ikkimizni deb yashadilar. To'g'ri. Hech qachon o'z hayotlaridan nolimadilar. Lekin bizga bildirmasdan to'yib-to'yib yig'lab olardilar. Men sezardim. Habib aka, sizga bitta savol bersam ranjimaysizmi? Mayli. Robiya xolamning ko'zlariga nima bo'lgan? Uzr, yaringizni yangilamoqchimasdim. O'sha kuni akam ikkalamiz uyda sovqotib o'tirardik. Qish kelgan. Havo nihoyatda sovuq edi. Keyin bir mahal Turing. Ko'zim qorong'ilashib ketdi. Nima bo'ldi sizga? Nima bo'ldi sizga, oyi? Keling, keling. Ha, o'g'lim. Shurdamisiz? Oyi. Ko'zim ko'rmay qoldi. Aka, turishib oling. Ko'zim. Oyi, turing. Ko'zim ko'rmay qoldi. Turing, turing. Voy. Oyi, yuring, oyijon. O'g'illarim. Ha. O'sha kunlarni
İslagim ham kelmaydi. Ba'zan tushlarimni ko'rib, tonggacha uxlolmay yig'lab chiqaman. Onamga yordam bera olmaganimdan vijdonim qiynaladi. Bu ham yaratganing sinovi. Xudo xohlasa, hayotingizdagi qora kunlarning hammasi o'tib ketadi. Baxtiyor damlar egallaydi. Men bunga ishonaman. O'sha baxtda seni ham bo'lishingni istayman. Kamola. Ha? Sen bilan oila qurmoqchiman. Bugunoq bu xabarni uydagilarga yetkazaman. Xudo xohlasa, sen bilan umrimni oxirigacha birga bo'laman. Yuring, ozgina bog'ni aylanamiz. Mayli, yura qol. Sevgilim bu kunni kutdik uzoq. Keldi shu kun. Hayajon bosib kecha kechasi tunda yo'q. Qochdi uyqu. Go'yo go'yo yuragim ham shoshilib turayotgandek. Songa songa lahzalarda go'yo vaqtlar to'xtagandek bo'ldi. Biz albatta baxtli bo'lamiz. Bunga men aminman. Rahmat sizga Habib aka. Mendan hech narsani yashirmasdan ichingizdagi gaplarni aytganingiz uchun. Senga ham rahmat. Har kuni men bilan bog'da sayr qilganing uchun. Mayli, men o'qishga bormoqchiman. Kutubxonada dars qilishim kerak. Shu kunlarda imtihonga tayyorlanishim kerak. Menimcha endi uchrashishga ham vaqtim yo'q. Mayli. Agar bo'sh vaqting bo'lganda menga qo'ng'iroq qilgin. Xo'p. O'zim sizga xabar qilaman. Xo'p. Hayitgancha. Bu uchun rahmat. Yaxshi. Xo'p. Yaxshi etib oling. Eshitaman aka. Habib, qayerda yuribsan? Kamola bilan edim. Tinchlikmi? Biron gap bo'ldimi aka? Ha. Boshimizga ish tushdi. Ishxonada muammo bor, tez yetib kel. Xo'p, xo'p, hozir yetib boraman. Aka? Bu yerda nima bo'lyapti o'zi? Qani mijozlar? Nega hech kim ishlamayapti? O'zingni bos uka. Kimdir bizlarni xonavayron qildi. Nima? Kim qiladi buni? Qanaqasiga? Kecha kechqurun yaqinda xarid qilingan mashina yuvish uskunalarimizni ham buzib ketishgan. Bu ham yetmagandek, yuvish vositalari va qahvaxona derazalari ham sindirilgan. Xullas, ancha-muncha pulga tushdik. Shuncha bola ishsiz qoladigan bo'ldi. Endi nima bo'ladi, hayronman. Aka, kim qilgan bo'lishi mumkin? Kim? Bilmayman uka. O'zim ham boshim qotdi. Sudlik bilan tegishli joyga xabar qilish kerak. Alo,
Siz kimsiz? Nima istaysiz menda? Voy, bu kechaga qahramonliklar-ku. Bugun nima bo'ldi senga? Qalay, sog'am yo'qmi senga? Voy, yaramasi. Bu hali seni ishingmi? Hali kelib-kelib shu yo'l bilan menga kuchingni ko'rsatmoqchimisan? Sen erkakmisan o'zi? Qani kech xonamga yolg'iz gaplashib olamiz. Yo bo'lmasa manzilingni ayt. Men o'zim boraman. O'zingni bo'z gaplarimni diqqat bilan tingla. Bu gaplar xitlarga yetib bormasin. Nima sen menga shart qo'ymoqchimisan? Bugun senga o'xshagan yaramasni qamat bormasam, yurgan ekan men erkakman deb. Agar shu ishni qilsang, ana u mishq xizmatchini so'yib tashlayman bilib qo'y. Jafar? Ey, u bolada gunoh yo'q. Sen ahmoqni deb bitta bechora qiz o'lim bilan olishib yotibdi. Senda o'zi vijdon bormi? Jim, sekinroq gapir. Xullas gap shu. Agar bu gap chiqdi chiqsa, o'zingdan ko'r. Oqibat yomon bo'ladi. Men seni ogohlantirib qo'ydim. Yana o'z boshimchalik qilib biror ish chiqarib yurma. Ey! Aka, kim qo'ng'iroq qildi? Gapiring. Sizga tahdid qilishdimi? Qo'yaver. Buni o'zim hal qilaman. Sen aralashma. Yo'q aka. Sizga birov tahdid qilgan bo'lsa, jonini sug'urib olaman. Menga qara. Habib, sen uyda qolsang bo'lardi. Yo'q aka, men siz bilan boraman. O'sha pakanani onamni ko'r degan uchun dabdalashini chiqaraman. Yo'q, o'zim boraman. Men senga oyimga qaragan degandim-ku. Yo'q, sizni yolg'iz jo'natmayman. Ular ko'pchilik. Sizga nimadir bo'lsa, adabini beraman. Men ham boraman. Bo'ldi, o'zing bos. Qani uyga kirchi? Bor, oyimni yolg'iz qoldirma. Aka, uyga kir. Men ham borsam bo'lardi. Ana, yetimchi kelyapti. Og'zingga qarab gapir, u. Voy voy voy, qo'rqitib yording-ku. Nimaga onamni ko'r deb masxara qilding? Axir seni ham onang bor-ku. O, menga qara, aql o'rgatmagan. Xolaga paytda masxara qilaman. Xolasa yana masxara qilaman. Sen onang so'qir, ko'r. Tushunmadim-u, sen kim onasi so'qir deysan-u? Qo'lingni ol, qabdalingni chiqaraman. Nigadir, o'g'illarimdan dara yo'g'a bo'lam. Yuragim g'ash bo'lyapti. Tinchlikmikin? Ha, sizni yuragingiz har payshanba g'ashga oyjon. Shoruh hakamga qisam ko'tarmayapti. Ish qilib omon bo'lishsin. Yurishgandir. Voy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum oyjon. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingiz. Keldinglarmi bolalarim? Shoruh aka, yaxshi keldingizmi? Hozir xotirib turgandim. Hozir ovqat yeb kelaman. Assalomu alaykum ajon. Va alaykum assalom. Oying o'rgisin bolam. Yaxshi keldingiz. Men yo'q ajon. Ukamga so'zib kel. Meni qornim to'q. Jonim bolam. Yaxshi o'tiribsiz ajon. Ha, Xudoga shukr. Xudoga shukr bolam. Shuncha ovqat kimga qildim? Bugun bolam. Yuragim negadir g'ash bo'ldi-ya. Tinchlikmi? Ha, yaxshi keldinglarmi? Shohruxjon bolam. Nima bo'ldi Shohruh aka? Gapiring. Qana qilib aytishga hayronman. Nima bo'ldi Habib? Siz bilasizmi? Gapiringlar, tilinglarni yutib oldinglarmi? Kinoya. Boshimizga ish tushib qoldi. Kechasi moykaga kimdir kirib, hamma yoqni ostin-ustun qilib tashabdi. Buning ustiga mijozlardan ham ayrildik. Bizga qarz berganlar pullarini talab qilishyapti. Shuning uchun moykani sotishga majbur bo'ldik. Moykani? Sotdik? Nima? Shu gap rostmi? Ha? Rost, Jasmin. Rost. Voy. U? Bu nima deganing bo'lam? Kim senga qasd qildi? Dushmaning bormidi bolam? Ish qilib o'zingiz omonmisizlar? Biron joyingizga shikast yetmadimi bolam? Hech kim jabrlanmadi ona. Faqat tegishli joyga xabar berishga akam
Kumma yaptılar. Bolam. Yo bolam. Akang unamayotgan bo'lsa, demak to'g'ri qilyapti, bolam. Bir narsani o'ylab qilyapti, jonim bolam. Qo'yaver. Qo'yaver bolam. Mol dunyoga achinma. Mol dunyo yigit kishini qo'lini kiri topiladi. Eng kerakligi o'zingiz omon bo'linglar, boshingiz omon bo'lsin, bolam. Essiz-essiz. Shohruxjon bolam. Korxonada yoshgina bolalar bor edi-ya. Shular hammasi ishsiz qoldimi, bolam? Hozir ishchilarni o'ylaydigan paytmi? Axona vayron bo'lib yotibmiz-u. Shuncha pulga kuyib qoldik. Gapiring, Shohruh aka, orzularimiz, rejalarimiz nima bo'ladi? Endi kambag'al bo'lib yashaymizmi? Bolam. Vahima qilavermagin. Uyni ham sotaman dersiz-a? Biz ko'chada qolarmiz. Nima Bu nima deganing? Sen o'zingmisan? Nima kerak buncha vahima? Pulni o'ylagandan ko'ra uy ishlarini qilgan. Onamga qaragan. Qo'y bolam. Bu uyda o'zi men kimman? Azgina qadrim yo'q, haqqim yo'q. Bitta gap gapirsam onamga qara deysiz. Men sizga xizmatkor emasman. Hay bolam. Hay. Hay. Ay bo'zingizni bosing bolam. Qattiq gapirma kelinga bolam. Tushunmadim. Nega o'zgarib qoldi bu? Bolma, bolaginama, bolaya. O'sha paytda aytganimni qilmading. Bu qiz menga yoqmadi. Zahargina ekan. Desam, gapimizga kirmasdan uylanding. Ana endi garimdorini achiq tishlaysan umringni oxirigacha, bolam. Nima qildingiz, oyi? Ajrashingmi? Hali ko'rsataman senlarga. O'zim ham jonimga tegdi. Ajrashaman. Yo. Bu gapni bir gapirding. Ikkinchi og'zingga olma, bolam. Avlodimizda ajrashganlar yo'q, bolam. Endi baxting bilan qo'sha qarib orqamda qolinglar, bolam. Orqamda qolinglar. Hali ham uxlamadingmi? Nima bo'ldi? Nimaga xafasan? Bo'shsiz. Juda bo'shsiz. Bugun indamasdan, qo'rqmasdan ishxonangizga kirsa, ertaga o'zingizga biror gap bo'lsa, men nima qilaman? Jonim, kuyinishingni umuman hozir foydasi yo'q. Arzimaydi. Hozir kayfiyatingni ko'tarib, menga dalda bo'lib tursang bo'lardi. Ular hali hammasi oladiganini oladi. Ertaga tug'ilgan kunim. O'zimcha eshikdan bir dunyo sovg'a salom olib kirib tabriklaysiz deb o'ylovdim. Voy voy. Hali gap bu yoqda degin. Men endi tushundim. Nega qovoq tumshuq qilayotganingni. Men senga va'da beraman. Keyingi oy o'sha sen ko'rsatgan tilla zanjirni eng qimmatini olib beraman. Kelishdingmi? Kelishdik. Faqat bitta shart bor. Xo'sh. Baldog'i bilan. Bo'pti. Sen nima desang shu. Tishlaymi? Jaya sanib olsan, ubiga ketyapsanmi? Zarur ishim bor edi. Ruxsat berasmi? Dugonamni oldiga bormoqchi edim. Ancha bo'ldi ko'rishmaganimizga. Uyda zerikdim de, maylimi? Bo'pti, uzoq qolib ketma. Xo'p. Ha. Bo'pti. Tushlikdan so'ng uyda bo'l. Ha. Yaxshi o'tay. Bo'pti, ehtiyot bo'l. Alo, assalomu alaykum, Shohruh aka. Va alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bano tinchlikmi? Ha. Tinchlik. Shohruh aka, bo'lib o'tgan ishlardan keyin ishsiz qolib ketdim. Biroz pul kerak bo'lib qoldi. Ish topishimga yordam beraman degandingiz. Agar qo'lingizdan kelsa, yordam bersangiz yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, bo'ldi.
ko'rishib hal qilamiz, xavotir olma. Rahmat sizga. Xo'p, sog' bo'l. Agar ishim hal bo'lganda yaxshi bo'lardi. Jonginam, bugun juda ochilib ketibdilar, ha? Assalomu alaykum, Bakir aka. Bu so'zlarni eshitish naqadar baxt. Xo'sh, bugun seni mehmon qilishimga qarshimasmisan? Bilasman, men taklifingizni kechasi bilan o'ylab chiqdim. Holiki, kechagi zanjir hali egasini topmadimmi? O'sha zanjirning egasi faqat sensan, go'zalim. Mana. Bu senga juda yarashadi. Bundan keyin o'zim vaqt topib siz bilan qo'ng'iroqlashaman, xo'pmi? Mayli. Siz nima desiz, shu malikam. Faqat shugina xolosmi? Shu bilan qurmoqchimisiz? Yo'q, bu faqat boshlanishi, asadim. Seni zo'r bir joyga olib boraman. Ichingdagi hamma g'uboring yo'q bo'lib ketsin. Bo'ldi, ket. Yur. Qani, o'tir mashinaga. Xo'p. Ko'rasan. Borgan joyim senga yoqadi. Mazza qilib dam olamiz. Malikam meni. Behzod aka, shunga Alisher ovoz bersa bo'lar ekan. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizlarmi ijodlar bilan? Rahmat. Xudoga shukr. Ishlar bo'layaptimi? Charchamayapsizlarmi? Rahmat qo'ldan kelgancha. Senda bir maslahatli ishim bor edi. Xo'p, qo'limdan kelsa bemalol. Meni yordamchi, Barno. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Biz vaqtinchalik ishxonamizni yopib turmoqchi edik 2-3 oyga. O'shanga yordamchimiz 2-3 oy ishlab tursin degandim. Xo'p, bizdan nima xizmat? Shu seni sohangda ozgina tajribalari bor. O'shanga sen bilan bir maslahatlashib deyardim. Agar senda mabodo bo'sh joy bo'lsa, o'ylab ko'rsang yaxshi bo'lardi. Juda ham yaxshi. Yaqinda yangi studiya ochganmiz. Bizlarga shu san'atga qiziqadigan kadrlar kerak. Ko'rsinlar, yoqsa birga ishlaymiz. O'zlaring yana bir maslahatlashib agar yordam bersang yaxshi bo'lardi. Xo'p bo'ladi. Yaxshi Murod, senga ishondim. Charchama. La ilaha illalloh, la ilaha illalloh. Xolajon, voy. Kamola qizim. Voy. Assalomu alaykum xolajon. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Charchamayapsizmi? Bitoyingiz o'tiribsizmi? Ha, bolajonim. Kining aloqaqa chiqib ketuvdi-ya. Akalaring bo'lsa o'zi bilan o'zi ovora bo'lam. O'rganib qolganman, oying o'rgisin. Qorningiz ham ochgandir. Yo'q, unchalik emas, bolam. Yo'q, ovorasi bor ekanmi? Yo'q, sen ovora bo'lma, bolam. Sen o'qishingdan charchab kelding. Ozgina damini ol, men bilan gaplashib o'tirgin, jon bolam. Xolajon, o'qishdan ham charchaymizmi? Kun bo'yi o'tirsak. Ha, shu o'qishing ham bor bo'lsin, ha, jon bolam. Tezroq o'qishingni bitirsang-ku, dang'illatib kannay sunnayni chalib, o'zimga kelin qilib olsam, bolam. Ha, otagin tushmagur, ha, seni hiç qo'yvorgisi kelmaydi, jon bolam. Xolajon. Voy, urg'isin, jonim bolam, uyaldi. Uyaldi, jonim bolam, xudoyo, baxtli bo'lgin. Dunyo turguncha turgin, jon bolam. Baxtli bo'lgin. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Keldingmi, bolam? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi o'tiribsizlar. Jonim bolam. Keliniz hali kelmadi mi, oyi? Yo'q, voy. Yo'q, bolam. Kelgani yo'q. Kelinim sen bilan birga deb o'ylanman, bolam. Akajon, siz keldingiz. Men endi keta qolay. Mayli, yaxshi etib olib bo'lmasa. Rahmat oyimga qarab turganing uchun. Arjonim, bolam. Oyijon, u dayda qayerda yuribdi? Ishlari bilan ko'chada yurgandilar.
Mayli, xo'p, xolajon, yaxshi qoling. Oying o'rgilsin, oying o'rgilsin, oying o'rgilsin. Yaxshi bor, bolam. Xo'p, yaxshi bor. Yaxshi o'tiringlar. Bo'pti, yaxshi bor. Voy qizim, uyaltirib yubording, Shohruxjon, uyaltirib yubording. Shohruxaka, yaxshi o'tiribsizmi? Shu paytgacha qayerda yuribsan? Aytdim-ku, dugonam bilan. U qanaqa dugona ekanki, sen bilan yarim kechasiga valaqlab o'tirsa? To'g'risini ayt, qayerda eding? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Meni o'ylamasang ham. Bechora onam o'ylamadingmi? Yaxshiyam, qo'shnimiz Komola bor ekan. O'sha chiqib qarab turib toyimga. Sen bo'lsa... Men haliga... to'g'risini aytsam... sizga yordam bo'lsin deb, ish qidirib yuruvdim. Ish qidirib? Shohruh aka, asabiylashmang. Men yomon niyatda yurganim yo'q. Ish izlab topdim. Maosh ham yaxshi ekan. Sizga yordam bermoqchi edim. Nimaga shuni vohliroq aytmaysan? Men senga ish qidir deb aytuvmidim? Sen hozir ro'zg'ordan ko'ra ko'proq onamni o'ylasang bo'lardi. Ishni ham, pulni ham hammasini o'zim hal qilaman. Xo'p bo'ladi. Men bu yerda nima xayollarga borib o'tiribman? Hech bo'lmasa qo'ng'iroq qilib qo'ysang bo'lardi. Soatga qaragin. Baqirmay. Qaytib ko'rmay bunaqa kech kelganingni, tushundingmi? Hech bo'lmasa qo'ng'iroq qilib qo'ygin. Xo'p. Telefoning ham ochiq. Ovqat yedingizmi? Yo'q. Hozir ovqatib kelaman. Kelin. Dorlarim qattiqin. Voy, voy. Voy, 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 voy. Jasmina xon. Qayerdasiz bolam? Qayerdasiz? Voy, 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 voy. Voy bolam. Ay kelin. Voy, voy bolam. Voy. Voy! Ay Jasmina, kelin! Bolam! Xolajon, sizga nima bo'ldi? Voy bolam. Yaxshimisiz xolajon? Voy kelin. Kenay, qayerda? A bolam, namuncha ovoz berish qiyin. Kenoyim boya hovli supurayotgandilar. Ko'rib qolgandim. Eshitmagan shekilli. Voy, Komola. Labey xolajon. Voy yuragim. Yuragim. Dorim. Hozir dorlaringizni ber. Dorim, bolam. Mana. Voy. Voy. Ola. Voy, bolam. Hozir yaxshi bo'lib qolasiz, bolajon. Yaxshi ham baxtimga san bor ekansan, qizim. Voy, umring uzoq bo'lsin. Bo'lmasa o'lib qolardim, bolam. Vaqtida kelding. Voy hojon, sizga nima bo'ldi? Voy. Voy hojon. Voy bolam. Voy, uzr. Voy. Nazarlar qochdingizmi? Uzr, xolis quriyatdim. Voy bolam. Voy. Voy anam. Voy. Voy. Voy, xo'va. A, uyda bitta joyda turganingizdan keyin yetmaydi-da, xo'va. Voy bolam. Bilmasam. Mayli, siz qo'yuring. O'zim. Ha, unda. Ha, bunda. Dorilan berdingizmi? Ha, berdim. Qo'lim o'shib qoldi. Qo'lim o'shib qoldi. Mayli, Komolaxon, siz boravering endi. Yo'lim bola. Kelin. Havo yetmayapti. Yelping.
Hozir suvab kelaman. Toba, yelpinsam suvab kelaman dedi. Bo'ldi, hammasi yaxshi bo'ladi. Alo. Shohruh aka. Haligi dugonam bor-ku. Shuni topib qochib qopti. Ahvol og'ir ekan. Borib kelsam maylimi? Komol uyda. Iltimos, ruxsat bering. Bo'pti, dorilar qayerda turganini ko'rsatib ket. Ha, dorilarning joyini ko'rsatib ketaman. Tez qaytaman. Bo'pti, ehtiyot bo'l. Rahmat, kattakon. Ey, oning bilan qo'shmazor bo'l. Uzr, men ketayotgandim. Ey, savol. Nima gap? Birov xafa qildim seni? Kayfiyating yo'q. Bitta ahmoq mendan shubhalanib yuribdi. Kim? Ana qo'shni qizda. Boya uyga to'satdan kirib keldi. Menga yomon qarash qilyapti. Juda ham jonim ketdi shu yalmoqiz. U ham mayli. Qachon qarama biznikiga chiqqani chiqqan. Ye u ham yetmaganda qaynonam ham o'sha qizni maqta uradi. O'sha qizni telefon raqamini bera olasanmi? Voy. Tinchlikmi? Raqamini nima qilasiz? Aytganimni qil. Xullas, gap bunday. Xo'sh. Ozgina mablag' kerak. Hozir yig'ib olaylik, xudo xohlasa qutulamiz, xo'p? Xo'p aka. Voy. Jamojon, bitta menkam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingmi? Dugoning yaxshi ekanmi? Ha. Dugonam tobi yo'q. Bechir. Aytmoqchi. Habib, uyimiz yaqinida Kamolani ko'rdim. Kamolani? Ha, Kamolani. Bir yigit bilan qizg'in suhbat qurayotgan ekan. Qanaqa yigit? Menimcha sevgilisi bo'lsa kerak. Shohruh aka, hozirgi yoshlar ham ochiqchasiga bo'lib ketdi-ya. Ha, qo'yaver, aralashma. Bir-biri bilan shunaqa sevishib gaplashib turuvdi-ki. Kine, nimalar deyapsiz? Ha, borib ko'ring, ishonmasiz. Aka, men hozir kelaman. Qayoqqa? Tushunmadim. Kamola, nima qilib o'tiribsan? Menga qara. Kimsan? O'zingni bosib, ayni o'zing kimsan? Bizlar masalasi gaplashayotgandik. Qanaqa dars masalasi? Anchadan beri gaplashamiz. Menga qara, nimalar deyapsiz? Qanaqa joni? Qo'lingni ol. Qanaqa joni? Bo'ldi. Qo'lingni ol. Bo'ldi, Habib aka. Menga qara. Kamola, sendan kutmagan. Menga qara, o'qituvchimning nomidan telefon qilib chaqirding, siz aytding. Anchadan beri ko'rishamiz-ku, kim bu bola? Menga qara, nimalar deyapsiz? O'zingizga qarab gapiring, tuhmat qilmang menga. Qaytib ko'zingni ko'rma. Habib aka. To'xting. Alo, hoji. Ish pishdi. Qani keldi. Tez ortga. Eshitaman. Kim bu? Kechiras, menga Shohruh aka kerak edilar. Chaqirib bera olmaysizmi? Kim so'rayapti? Men ish bo'yicha qo'ng'iroq qilyapman. Shohruh akam sal bandroq edi. Agar juda zarur bo'lsa chaqiraman. Agar ish bo'yicha bo'lsa, uyga kelib ketganingiz ma'qul. Bugun Shohruh akam hech qayerga chiqmaydi. Qanday bo'lar ekan? Ish bo'yicha edi. Uyimizni
manzilini bilasizmi o'zi? Ha, ha, bilaman. Unda bemalol kelavering, bilarkansiz-u. Rahmat, tushungan ayol ekansiz. Shohruh akaning uyiga borish qanday bo'lar ekan? Axir o'zlar chaqirdilar-ku. Bormasam bo'lmaydi. Muhim gapim bor. İşim taqdiri hal bo'ladi. Jasmin, nima qilib o'tiribsan? Oyim oldiga tushsang bo'lar ekan. Bir o'zlari dorilarni bersang-chi. Men sizga ishongandim, sevgandim. Tushmadim. Nima bo'ldi yana? Tushuntiribroq gapirsang-chi, Jasmin. Barno kim? U meni yordamchim, sobiq yordamchim. Nima bo'lib tushunga? Tanirding u? Sobiq, sevgilim deyin. Men hozirgina u bilan gaplashdim. Hozirgina u bilan gaplashgandim. Hamma haqiqatlarni aytib berdi. Qanaqa haqiqat bilsam bo'ladimi? Siz menga xiyonat qildingiz. Meni aldadingiz. Hozirgina o'sha Barno degan qiz sizga qo'ng'iroq qilib, sizni chaqirishimni, siz bilan uchrashishni va sevgi tarixingizni aytib berdi. Jasmin, nimalar deb aldiryapsan? Tushunmadim men seni. Qanaqa xiyonat, qanaqa uchrashuv, nimalar deyapsan? O'zim ham tushunmayapman. Biz u bilan shunchaki ishda gaplashib turamiz. Muhabbat haqidami? Hozirgina aytdi. Agar uchrashuvga chiqmasa, uyga borib sharmandasini chiqaraman dedi. Urushga bahona qidiryapsan men bilan? Jahlimi chiqaravermagin, hozir u bu narsa qilib qo'yaman. Qayerdan bilasan nima ish bo'lishi qilayotganini? Gapirib berdi deysan, nimani gapirib berishi mumkin u? Yo'q narsa bo'lsa. Agar rostdan ham sevsa, uyga chekeladi. Uyinga boraman dedi. Agar bu buyurga kelsa, men uyimga ketaman. Jasmin. Yaxshimisiz? Ke, o'zi sen yetmay turding. Endi erim orqasidan uygacha kelishing qolibdi, yaramas. Tushunmadim, nimalar deyapsiz? O'zingni go'llikka soma. Meni hamma narsadan xabarim bor. Men seni dardingni bilaman. Uyalmadingmi uyimgacha kelishga? Nima gap? Ana aytdim-ku sizga uygacha keladi deb. Uygacha kepti. Shohruh aka, ayolingizga ayting. Og'zini yumsinlar. Voy. Nega men yoparkanman og'zimni? Sen yum og'zingni. Yo, yaxshisi bu yerdan ket, daf bo'l. Yo'qol. Jasmin, ichkariga kirgin. Kir dedim senga. Bu nima qilganing, Barno? Xotinimga nima uchun yolg'on gapirding, tushunmadim men. Shohruh aka, sizga tushunmayapman. Boya sen menga qo'ng'iroq qildingmi? Ha, qo'ng'iroq qildim. Xotiningiz ko'tardilar. Zarur bo'lsa uyga keling dedilar. Xushmuomalalik bilan. Hozir esa bu ahvol. Men tushunmayapman. Qasam ichaman, hech qanaqa gap-so'z bo'lgani yo'q. Barno. Qaytib aldamagin, iltimos. Tushundingmi? Shohruh aka, meni noto'g'ri tushunmang yana. Men senga qaytib aldamagin dedim. Sen bilan o'zim boshqacha gaplashaman. Bo'ldi, o'zingni bas. Qani menga qarachi. Shu gaplarimni hech qachon unutma.
Men ikki dunyoda ham senga xiyonat qilmayman. Bir nonni gap ahamiyatsiz. Men sizga ishongandim. Agar o'sha yalmog'i senga u bu narsa degan bo'lsa, men o'zim sendan kechirim so'rayman. Shohruh aka, sizga qanday ishonay? Agar meni sevsang, ishonasan, bo'ptimi? Faqat yig'lama, qo'pmi? Qani bir kulchi? Alo. Alo, malikam. Hojan. Men seni o'sha joyda kutaman. Ha, kiyinyapman, hozir boraman. O'sha joyda kelishgan joyimizda ko'rishamiz, xo'p. Kutaman. Lekin ko'p kuttirma. Xo'p, xo'p. Mana tayyorman. Bo'pti, jonim. Voy, ayyori. Bechora qizni boplabsan-ku. Battar bo'lsin. Bo'xonada yerimmi? Tilini qisib qolib oldim. Faqat bir muammo bor, Bakir aka. Hoppa. Bu muammolaring hech tugamas ekan-da. Tugamaydi. Erim uyda o'tirasan deyapti. Menimcha, boshqa ko'rishmaymiz shekilli. Nima balo? Biz sezib qoldim. Yo, shunchaki qaynanamni tobi yo'q. Buni ustiga so'qir ham. Shu jodigar qaynanamni yonida qolib, har kun ahvoliga qarashim kerak ekan. O'zi shu hammasiga ering sababchi. Bildingmi? Sendek qizni baxtqaroq yanam o'sha yaramas. Endi nima qilamiz, Bakir aka? Qanday qilib ko'rishamiz? Qaynanam o'lmaguncha men uydan chiqa olmayman, to'g'ri. Unda qaynonangni tinchitish kerak. Nima? Yo'q, aslo. Men bunaqa ish qila olmayman. Qo'rqma. Hech kim sezmaydi ham. Muhimi hammasi xamirdan qil sug'urganday o'tadi. Yo'q, qo'rqib ketyapman. Birov bilib qolsa-chi? Men bilan baxtli bo'lishni xohlaysanmi o'zi? Ozgina sabr qilib tur. O'zim seni olislarga olib ketaman. Biz albatta baxtli bo'lamiz. Ish qilib, birov sezib qolmasin. Xavotir olma. Birov bilib qolsa-chi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Oyjon, yaxshi o'tiribsizmi? Ha, bolam. Dorilaringizni olib kelib beraymi? Ishvolasizmi? Yo'q, bolam. Negadir hozir ko'nglim tortmayapti. Voy, dorilarni vaqtida ichish kerak. Ichmasangiz bo'lmaydi, oyjon. Bilmasam. Negadir
Koyunum kaç böyle yaptı, bolam. Koyun içkim kim yaptı? Bilas mı Aycan? Hayalim gibi bir fikir geldi. Ne kadar şu doğrunu hazır etsiz? Başka doğru içki... Hacet komiydi böyleyim ben. Tüzelip gidesdi böyleyip ben. Bolam. Maniyem koyunumge karın. Ne kadar tamamım kakırap gidi yaptı. Ondan sonra su hap gele kalın kızım. Su? Ha, buladı. Hazır hap gelem Aycan. Bereket tabi. Tez rak edeyim bolam. Vay. Kenoya, suvni nimaga to'kdingiz? Vay. Habib, qachon keldingiz? Munda kirganingizni bildirib, yo'talib qo'ysiz bo'lardi. Suvga nimani qo'shayotgandingiz? Hech nima qo'shganim yo'q. Shunchaki pasha tushibdi. Pasha tushdi, shunga to'kib yubordim. Yolg'on gapirmang. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim-ku, suvga nimadir qo'shdingiz. Aytgancha, bu suv onamgamidi? Gapiring. Voy, nega tuhmat qilasiz? Baqirishingizni qarang, to'bi. Tinchlikmi? Nima janjal yana? Ular bo'lsa o'lib bo'ldim shu uyda. Ukingizni qarang. Sizdan o'tinib so'rayman. Mana shu kezga biror nima deng. Qachon qarama meni haqorat qiladi, tuhmat qiladi. Jonimga tiyib ketdi. Kinaya, men sizni yolg'onchi desam, g'irt tuhmat chekansiz a? Ana ko'rdingizmi? Qabi o'zing emas. Jasminni haqoratlay ko'rma, tushundingmi? Nima qildi u? Qani meni hurmatim. Aka, bu xotiringizni yaxshi bilmabsiz. O'z ko'zlarim bilan hozirgina ko'rdim. Onam suv ichadigan idishga nimadir qo'shdi. Meni ko'rishi bilan shartta to'kib tashadi. Voy! Ana, ko'ryapsizmi? Yolg'onchi. Uyalmaysizmi? Xudodan qo'rqing. Men bir ojiza bo'lsam, shuncha kundan beri kasal xotinga qarayotgan bo'lsam, shu ham adolatdanmi? Bo'ldi o'zing emas. Nima qaqay turibsan sen? Tez kechirim so'ra chiqani. Nima? Hech qachon. Bu ayolni asl basharasini endi bildim. Og'zingga qarab gapir. Ukam bo'lsang ham ayab o'tirmayman. Yo'qol ko'zimdan. Bo'ldi o'zingni bos. Oyjon bor yo'q. Suv ichkilari keluvdi. Mazalari bo'lmayotgan ekan. Oddiy suv oboryotdim. Ukamdan xafa bo'lma. Ishsiz bo'lgani uchun siqilib yuribdi. Hali o'zi kechirim so'raydi sendan. Mayli. Oyjon, toblari qochib qolmasin. Siz kiravering, men hozir suv oboraman. Juda ham chanqab ketdim dedilar. Sen ukamdan xafa bo'lma. Ozgina ishsiz bo'lgani uchun siqilib yuribdi. Hali o'zi qaytib kelib kechirim so'raydi sendan. Mayli. Siz Oyjonga qarang. Mazalar qochib qolyapti. Men hozir suv olib kiraman. Suv suruvdilar chanqadimda. Bo'pti, siqilmang. O'ylab o'tirma, xo'p?
Oxirida qalampir chaynaysan dedimmi? Qalampir siz chaynaysiz oyijon. Nimalar qilib qo'yding bolam? Bitta ukangga qattiq gapirgani uyalmadingmi bolam? Oyi, endi siz boshlamang iltimos. O'zim muammolarim boshimdan oshib yotibdi. Bilmayman. Hech tushunmayapman, nimalar bo'layapti sizlarga? Bunaqa masilay bolam. Bitta qaynukangizdan urishgani uyalmadingizmi bolam? Nega uni xafa qildinglar bolam? Axir u ham meni bolam-ku. Yolg'iz boshim, bir ko'zlab o'stirganman sizlarni bolam. Ko'r bo'lsam ham bu uyda nimalar bo'layotganini hammasini sezib turibman bolam. Oyjon, bo'ldi. Iltimos, ko'p ham siqilmang. Mana bu suvni iching. İçmeyeyim, gereği yok. Abar. Ona, Kayserligem evi bilen de. İçi olsanız bolardı, oziz su rapsız o. Sal bolsayam oziz gekeler mi deyiz? Yani... Dam olmoqchiman. Meni tinch qo'yinglar. Boringlar. Chiqinglar bu yerdan. Chiqinglar. Voy, nima qilib qo'yding, Jasmin? Nima qilib qo'yding? Men qotilman. Erim o'zi o'ldirdi-ku. Men faqat zahar qo'shdim. Yo'q, endi nima qilaman? Nima qilib qo'ydim? Qotilmasman. Alo. Bakir aka. Men Xolaga yomon ish qilib qo'ydim. O'zingiz ketyapman, qayerdasiz? O'zingizni boshqamadorini berdingmi? Ha, berdim. Hozir o'lib qolsa nima qilaman? Bilasizmi? Erim ukasi menda shubham qoldi. Agar qanadamga biror gap bo'lsa, u meni sog' qo'ymaydi. Nima qilib qo'ydi? O'zingizni mas, tez meni oldiga yetib kel. Pasportingni olishim. Pasport? Xo'p, ketamiz. Ketamiz. Nima qilib qo'ydim? Hozir. Pasport. Qayerda edi? Kim? Ha, Kamola. Keling, tinchlikmi? Tinchlik. Kamola. Menga ozroq vaqtingni ajrata olasanmi? Bu juda ham muhim. Yaxshi. Qani ichkariga kiring. Dadam ham uydalar. Yo'q. Shu yerda gaplashamiz. Kamola. Meni kechir. Men bilmay seni ko'nglingga azor berdim. Sendan shubhalanganim uchun meni kechir. Sizda ham ayb yo'q. O'sha yaramas bola menga tuhmat qildi. Kamola. Jasmina kinoyinda bir gap bor. U juda ham ayyor ayolga o'xshayapti. Ish qilib, onamga bir nima bo'lib qolmasin-da. Habib aka, men ham shu masalada siz bilan gaplashmoqchi edim. Oxirgi paytlarda Jasmina opam rosa ham o'zgargan. Yaqinda uyiga kirgandim. Robiya xolamning masalari bo'lmasdan kelinoyni baqirib chaqirayotgan ekan. Keyin yugurib kirib qarasam, kelinoyim tepalarda.
qarab turgan ekanlar. Men buni ko'rib hayron qoldim. Indamasdan turgan ekanlar. Menimcha senga ham o'sha yalmog'iz tuzoq qo'ygan. Shu yo'l bilan ikkimizni ajratmoqchi bo'lgan. Seni esa yomonga chiqarmoqchi bo'lgan. Bo'lmasam buni zudlik bilan Shohruh hakamga aytish kerak. Yo'q. Kinoyimga bo'lgan muhabbatlari hakamni ko'zini ko'r qilgan. Bizga ishonmaydi ham. Unda nima qilamiz? Tezroq buni biron yo'lini topishimiz kerak. To'g'ri aytasiz. Agar shunaqa davom etadigan bo'lsa, buni oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. Qatishlimi? Rangingda rang yo'q qaki deysan? Men haligi Namuncha qaltiraysan, nima gap? Bilasizmi? Ha, dugonam bor edi-ku. O'sha vafot etibdi. Nima o'libdimi? Xudo rahmat qilsin. Zudlik bilan bormasam bo'lmaydi. Oborib tashlayman, shart emasmi? Yo'q. O'zing yetib olasanmi? Ehtiyot bo'lgin. Haligi. Shohruh aka. Tinchlikmi? Hammasi uchun meni kechiring, iltimos. Mayli, hammasi joyida bo'lsin ishqilib. Bakir aka, qo'rqib ketyapman. Tezroq keta qolaylik. Qo'rqma. Zaharni sen berganingni hech kim bilmaydi. Negadir yuragim g'ash. Ketaylik. Hozir to'xtab tur. Olib ketaman deb va'da bergandingiz-ku. Ketdik. Shoshma. Bitta qiladigan ishim qoldi. Unda tezroq bo'ling. O'tirib tur. Meni tanidim, o'sha ovoz. Nega menga qo'ng'iroq qilyapsan? Sen bilan kelishib olgandi shekilli. Yodingdami? Ishxonangni tutib-tutini chiqarib, hamma narsangdan mahrum qilganim. Ana o'shandan keyin xotining o'zi kelib menga yopishdi. Qalay? Haqiqatni eshitish yoqyaptimi? Seni o'ldiraman. Yaramas. Shoshma. Davomini eshit. Xullas, ayoling seni faqat boyliging uchun sevgan. Uchta to'rtta latta uchun sendan voz kechib, quchog'imga kelib yopishdi. Bas qil. Yaramas. Ikkalavingni topsam o'ldiraman. Endi kech, ovoz. Bizga baxt tila. Qayerdasanlar? Ana. Ana. Yugurganniki emas, buyurganniki, uka. Ovoz. Ikkovini ham hali o'ldiraman. Bo'ldi aka, siqilmang. Muhimi, uni asl basharasini bilib oldik. Topamiz hali ikkalasini ham. Alo. Nima? Oyam? Nima gap? Aka, yuring ichkariga kiramiz. Sizda muhim gapim bor. Endi onamsiz. Menga bu dunyoni umuman qizig'i yo'q. Meni tinch qo'y, iltimos. Dardim o'zimga yetib turibdi. Aka, hozir aytadigan gaplarimni albatta eshitishingiz kerak. Gap Jasmina haqida. Menga uni eslatma. Ismini eshitishni ham xohlamayman. Kecha u bilan o'ynashi, aeroportga borishda avtohalokatga uchrab halok bo'lishibdi.
Hakikat karar topdu ki. Xiyonatkor cezasını aldı. Menga buni umuman qizig'i yo'q. Ularga o'z jazosini olgandir. Ammo o'z onasini xor qilib, ayolini makriga uchganga mendek bir badbaxtga qanday jazo bor ekan? Endi onamsiz yolg'iz qoldik. Hammasi tugadi. Yo'q aka. Biz endi yolg'iz emasmiz. Hammasi endi boshlanadi.